Birodarlar, iymonga kelish uchun to'siq bo'ladigan eng dahshatli narsa kibr. Kibr payg'ambar alayhissalotu vassalomni bir tiyinga olmagani uchun u kishining gaplariga kirmadi odamlar. Vaholanki gap ilohiy gapidi. Rasulullohning shaxsiy gaplari emas edi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom hammalari yarachaqa Zayd ibn Horisa to'sganlar. Qalqon bo'lganlar, u kishining ham hamma joylari yorilib ketgan. Hech kim yo joyga keldilarda Allohga duo qildilar. Allohim, men quvvatimni zaifligidan senga shikoyat qilaman. Men kuchim yetmayapti dedilar. Odamlarga shikoyat qilmayman dedilar. Meni kuchim yetmayapti dedilar. Odamlarga balki yetkazolmayotgandirman dedilar. Meni boshimga nima kelsa roziman. Faqat sen menga g'azab qilmasang bo'ldi. Wala ubali dedilar. Boshimga nima kelsa roziman. Parvo qilmayman. Faqat sen g'azab qilmasang bo'ldi menga. Allohim, sen mehribonsan u. Bunaqa og'ir imtihonlarda ezilib qolishligimga rahm qil. Sen rahmating keng-ku. Bu imtihonlarga sabr qila olmay qolsam, g'azabingga uchrayman deb Allohga shikoyat qildilar. Shikoyat qilsa bo'ladigan o'rin. Odamlarga qilmayaptilar, Allohga shikoyat qilyaptilar. Shunda Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhissalotu vasallamga xitob qilgan. Yig'lamang habiba. Jabroil alayhissalotu vasallam malakul jabalnot deganlar. Ya'ni tog'larni farishtasi. Ikkita farishta bilan keldi Jabroil. Yig'lamang. Orqangizda katta kuchimiz biz. Bu odamlar sizga kuch yetmaydi. Mana ikkita farishta turibdi, shu tog'ni ko'tarib, qishloqni tog'ni ostiga tashlab qo'ya olasiz. Buyuring dedi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam shikoyat qilmaydilar. Odamlardan yetayotgan ozorga odamlardan intiqom olmayaptilar. Ularni aybdor qilmayaptilar. Aytayaptilarki, ey birodarim Jibril, bular meni kimligimni bilmayapti. Bilganda bunaqa qilmasdi. Balki bulardan keyin bir asr, ikki asr keyin la ilaha illalloh degan odamlar chiqar balki dedilar. Balki shunaqa odamlar chiqar, shuning uchun bularga bunaqangi azobni intiqomini xohlamayman dedi. Haqqiga duo qilaman dedilar. Kalta kiyib turibdilar. Ozor chekib turibdilar. Nima desalar haqlari bor. Lekin ularni haqqida duo qilyapti. Allohim ularni kechir. Mana bu rahmat deyiladi. Mana bu ne'mat deyiladi. Bizda hozir ozgina qiyinchilik bo'lib qolsa darrov shikoyat boshlanadi. Hamma narsadan shikoyat bor. Ovqat tuz pas bo'lib qopti, falon narsa qimmat bo'lib ketibdi. Va biz kimmiz o'zi? Qaysi ummatimiz? Qaysi payg'ambarning ummatimiz? Maqsad sari yurayotgan odamga shikoyat yarashmaydi. Nimaga? Bizni payg'ambarimiz shikoyat qilmagan. Shikoyat qilgan odamlarga iymoningda shak bormi deganlar. Keyin shu islom nima bo'ldi? Haydalgan, toshbolon qilingan, majnun deyilgan payg'ambarning diniga hozirgi kunda 2 milliarddan ortiq odam iymon keltirgan. Musulmonligidan baxtli, baxtiyor.